Odil sudlovni amalga oshirish fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish borasida Surxondaryo viloyat sudlari tomonidan 2022-yilning 1-choragi davomida bir qator ishlar amalga oshirilgan. Jumladan 2022-yilning 1-choragida 978 nafar shaxsga nisbatan 693 ta jinoyat ishi ko'rib tamomlangan bo'lib, o'tgan yilga nisbatan 212 ta yoki 44.1%ga ko'paygan. 2022-yilning 1-choragi davomida 247 ta sayyor sud majlislari o'tkazilgan. Shundan jami ko'rib tamomlangan ishlarning 35.6%ini tashkil etadi. Jinoyatlarning oldini olish maqsadida jinoyat sodir etishga yo'l qo'ygan va shart-sharoit yaratgan shaxslarga nisbatan 561 ta yoki 80.9% ish bo'yicha xususiy ajrimlar chiqarilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha viloyat, tuman, shahar sudlari tomonidan 1-bosqichda yakunlangan ishlardan 2022-yilning 1-choragida jami 190 nafar shaxsga nisbatan 115 ta ish viloyat sudining apellyatsiya instansiyasida ko'rilgan. Shundan 130 nafar shaxsga nisbatan 77 ta jinoyat ishi bo'yicha sud hukmi o'zgartirishsiz qoldirilgan. Qolgan 47 nafar shaxsga nisbatan 30 ta ish bo'yicha chaqirilgan sud qarorlari o'zgartirilgan. 11 nafar shaxsga nisbatan 6 ta jinoyat ishi bo'yicha sud qarorlari bekor qilingan. Surxondaryo viloyat sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 2022-yilning 1-choragida 2 nafar shaxsga nisbatan bosqich sudida oqlangan. Shuningdek, 11 nafar shaxsga apellyatsiya va kassatsiya bosqichidagi jinoyat ishi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasiga asosan tugatilgan. Matbuot anjumanida, ya'ni brifingda barchaga shu bir chorak davomida har bir sudlar, keyin mana hammamizga ma'lumki, yurisdiksiya sudini tarkibini o'zida jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati, fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati, shuningdek iqtisodiy ishlar bo'yicha sudlov hay'atlari mavjud. Har bir sudlov hay'atlari da ham hay'at raislari, ya'ni o'z o'rnida har bir hay'atning raisi viloyat sud raisining o'rinbosari hisoblanadi. Ular ham o'z faoliyatlari yo'nalishi bo'yicha amalga oshirilgan barcha sohalar haqida axborotlar berishdi. Bu axborotlarda asosan nimalar ko'rsatildi? Birinchi navbatda 3 oy davomida har bir hay'atda ko'rib chiqilgan ishlar soni, o'sha amalga oshirilgan ta'sir choralari, xo'p, apellyatsiya instansiyalarida, ya'ni yuqori instansiyalarda ko'rib chiqilgan ishlar soni, xo'sh, ularning o'tgan yilning mos davriga nisbatan bir-biriga farqi, o'sish dinamikasi yoki pasayish dinamikasi, mana shular haqida. Undan tashqari sudlar tomonidan murojaatlarni ko'rib chiqish ahvoli, amalga oshirilgan qabullar natijalari, undan tashqari qilingan targ'ibot ishlari, umuman sudlarning 2022-yil 1-chorak davomida amalga oshirilgan barcha ishlari haqida hisobotlar yakunlangandan keyin axborotlar berib boriladi, brifinglar uyushtiriladi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad sudlarimizdagi shaffoflikni, sudlarimizda amalga oshirilayotgan ishlar haqida xalqimizni, oddiy fuqarolarimizni, kerak bo'lsa ommaviy axborot vositalarini hamkorligidan foydalangan holda ularga ma'lumot tariqasida yetkazish va kelgusidagi ish faoliyatida bo'layotgan savollardan kelib chiqib, takliflardan kelib chiqib, mana bugun ham bir qancha takliflar bo'ldi, bir qancha savollar bo'ldi, shulardan kelib chiqib turib o'z maqsad rejalarini belgilab olishdan iborat. Albatta, bu raqamlarni barmoq bilan sanab bo'lmaydi. Jinoyatchilikning oldini olish hamda fuqarolar, xususan yoshlar o'rtasida kelib chiqishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning oldini olish maqsadida Surxondaryo viloyat sudlari tomonidan fuqarolar, oliygoh talabalari bilan hamkorlikda davra suhbatlari va tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Kuni kecha jurnalist va blogerlar uchun matbuot anjuman tashkil etilib, unda joriy va o'tgan yilga nisbatan ko'rib chiqilgan sud ishlari, qolaversa o'zgartirish kiritilgan va bekor qilingan qarorlar yuzasidan tushunchalar berildi.